Tuz değil mi? Böldü mü? Tuz endi aytganimni qilasan hozir. Bo'ldi. Bo'l, hozir asalga oldiga borasan. Asalga kamera bilan. Asalga borasan, ostingiz qor qilasan uchun. Nima asalga? Men sizni sevaman desa bo'ldi. Bo'l, tush. Ortalarim kelyaptiz. Yana gapirki. Asal. Ammo Rashid asalni gap bor ekan. Yaxshisiz, san. Sizni aytmoqchi edim, shu. Tamomoqchi edim. Men sizni sevaman. Rostda sevaman. Leo Mark. Qarshi. Nima qilaydi? Pulni beringmi? To'yga chiqmaringmi? Ha? Yo'q pul. Voy.